кранium, dorsum, encephalon, gomo, os, skleton, substansi, toraksi, trunksi, vertebra. Demek suyakka biz nima deb savol beramiz? Xo'sh, endi odamga biz albatta kim deb savol beramiz. Boshqatdan takrorlaymiz yana bir marta. Demak, oleim mente, solutionis navakaini, ungventik terafor mii. Like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimizni nomi ot va uning grammatik kategoriyasi anatomik atamalarda moslashmagan aniqlovchi. Marhamat, biz boshlaymiz. Demak, biz hozir ot o'zi nima degan savolga javob beramiz. Ot kim nima so'roviga javob bo'lgan mustaqil so'z turkumiga biz ot deb ataymiz. Xo'sh, ot haqida, anatomik atamalar haqida biz ozgina bir tushuncha hosil bo'lish uchun, yana bir marta eslashimiz uchun biz anatomiyada o'tgan anatomik atamalarimizni bir takrorlab o'tamiz. Demak, boshladik. Atlas, aksis, kaput, cerebrum, kolum, kolumna, korpus, kranium, dorsum, encephalon, gomo, os, skleton, substansi, toraksi, trunksi, vertebra. Dexter, sinister, dorsalis, externus, horizontalis, internus, lateralis, major, minor, medialis, medianus, medius, profundus, proximalis, superficialis, ventralis. Demak, bu bizlarga bir karra takrorlash bo'ldi, leksik minimumlar takrorladik va otni biz sizlar bilan boshlaymiz. Xo'sh, demak, boshladik. Xo'sh, otda 3 ta rod bor. M bilan belgilanadi. Femininum. F bilan belgilanadi. Neutrum. Xo'sh, bu birinchi etapimiz. Endi ikkinchi etapimiz. Xo'sh, ketma-keldikni biz nima tartib raqam bo'yicha sekin-sekin olib boramiz. Demak, birinchi etapimiz otda 3 ta rod bor ekan. Maskulinum, femininum, neutrum. Ikkinchisi 2 ta son bor. Singularis. Hamda pluralis. Xo'sh, endi 6 ta kelishigimiz bor, shundan biz 2 tasini o'tamiz. 3-chi etapimiz. Demak, 6 ta kelishigimiz bor ekan, shulardan biz bosh kelishig bilan qaratqich kelishigini o'tamiz. Yozamiz nominativus. Nasi deb belgilaymiz? Genitivus. Bosh kelishik birlik, qaratish kelishigi birlik. Yozib qo'yamiz mana bu yerga. Bosh kelishik birlik. Demak, qaratish kelishigi birlik. Xo'sh, bu nominativ singularis bosh kelishik kim nima so'roviga javob bo'ladi? Qaratqich kelishi esa kimning nimaning so'rog'iga javob bo'ladi? Kimning nimaning so'rog'iga javob bo'ladi? 4-chi etapimiz. Xo'sh, demak, otda 5 ta turlanish bor. 5 ta tur bor ekan. Xo'sh, bu turlarni biz nima uchun lotin tilida tur ko'p degan savolga javob berish uchun lotin tilidagi otlarning orqasida kelayotgan qo'shimchalari birinchisi ikkinchisiga, ikkinchisi uchinchisiga o'xshamaydi. Shuning uchun bularni turga bo'lgan. Xo'sh, biz birinchi turlanish bilan 5-chi turlanishni bir-biriga yaqin deb olamiz va bittadan misol keltiramiz. Bitta, 2 ta, 3 ta va hokazo misol keltiramiz. Misol uchun Costa. Costa feminin. Yoki bo'lmasa Menta. Mente feminum. Demak, birinchisi qovurg'a, qovurg'aning, yalpiz, yalpizning. 5-chisi bu birinchi turlanish, bu ham birinchi turlanish. Endi faciesi. Facie feminum. Bu 5-chi turlanish. Endi 2-chi turlanish bilan 4-chi turlanishni bir-biriga yaqin deb olamiz.
Xo'sh, demak, 2 bilan 4-chi turlanish. Xo'sh, misol uchun angulus. Anguli maskulinum. Yoqmasam eukaliptus. Maskulinum endi o'tirimga o'taman. Oleum, oleyi ne oturum? Demek angulus, angulin, maskulinum, eukaliptus, eukalipt, maskulinum, oleyim, oleyi ne oturum? Ungiventum, ungiventum ne oturum? Endi uchinchi turlanishda biz bu murakkab turlanish bo'lgani uchun buni har bittasini alohida-alohida qarab chiqamiz. Misol uchun odam gomo. Gomo, inis, maskulinum. Flos, flores. Maskulinum. Xo'sh, mana bu 4-chi turlanishni yana bir to'ldirib o'tib ketamiz. Xo'sh, tekstus. Tekstus, maskulinum. Xo'sh, genu. Genus, neutrum. Xo'sh, endi ozgina izoh beramiz. Xo'sh, demak, men asosi, a qo'shimchasi. Fatsi asosi, es qo'shimchasi. Xo'sh, angul asosi, us qo'shimchasi. Eukalipt asosi, us qo'shimchasi. Ole, um qo'shimchasi. Ungivent, um qo'shimchasi. Tekst asosi, qo'shimchasi. Gen asosi, u qo'shimchasi. Xo'sh, endi bu birinchi guruhga, birinchi, uchinchi, birinchi, beshinchi, ikkinchi, to'rtinchi turlanishdagi otlarning asosini bosh kelishdan olaman. Ikkinchi, uchinchi turlanishdagi otlarning asosini qaratqich kelishidan olamiz. Misol uchun odam, odamning dedik. Gominis. Gomin asosi. Flos, floris. Ba'zi bir murakkab otlarda ham bosh kelishik shakli, ham qaratqich kelish shakli beriladi. Demak, floris ekan. Xo'sh, bo'g'im, bo'g'imning. Demak, artikulatsio, artikulationis. Asosi artikulatsion. Xo'sh, otlarni biz demak ko'rib chiqdik. Endi bizni oldimizga qo'ygan bitta maqsadimiz bor. Xo'sh, buni asosida shu joyda o'zida so'zlarni, mana shu so'z ishtirok etgan so'zlar bilan anatomik atama yasaymiz. Yozaman qovurg'a burchagi. Burchagi. Xo'sh, burchak so'zi demak angulus. Anguli maskulinum. Qovurg'a demak costa. Coste femininum. Xo'sh, demak biz lotin tilida anatomik atamalarni tarjima qilayotganda orqadan oldinga qarab yuramiz. Demak, burchakka biz nima deb savol beramiz? Nima deb savol beramiz? Nima degan savolimiz mana bu joyda mana. Ya'ni burchak. Burchakning emas, burchak. Endi qovurg'a biz har safar ham o'zbek tilida ning variantini har safar ishtirok ettirmasdan goda ko'p holatlarda, misol uchun qovurg'aning burchagi deb yozsak bo'lardi, lekin biz qovurg'a burchagi deb yozdik. Xo'sh, demak bu qovurg'aning biz nimaning degan savol beramiz endi. Savol berdik, javobimiz mana bu joyda. Mana bu bir bo'ldi, ikki bo'ldi. Demak, buni birinchi, buni ikkinchi yozamiz. Yozamiz angulus. Qovurg'aning burchagi bo'ldi. Xo'sh, yalpiz moyi deb yozishimiz mumkin yana. Demak, moy. Oleum. Olei neutrum. Yalpiz. Menta. Mente femininum. Menta, mente femininum. Demak, yana, demak, moyga nima deb savol beramiz? Yalpizga nimaning deb savol beramiz? Yozamiz nima?
Nima degan savolimiz mana? Moy. Moyning emas, moy. Birinchisi. Xo'sh, yalpiz nimaning? Nimaning? Nimaning degan savolimiz mana bu joyda. 2. Demak, o'layim. O'leum. Mente. Yalpizning moyi. Xo'sh, odam suyagam deb yozsak bo'ladi. Har holda yaqinroq. Demak, odam suyagi. Odam suyagi. Chunki biz mana shu joyda ishtirok etgan so'zlardan foydalanyapmiz. Odam suyagi. Demak, suyakka biz nima deb savol beramiz? Xo'sh, endi odamga biz albatta kim deb savol beramiz? Xo'sh, demak, suyak os, ossiz, neutrum ekan. Odam gomo, inisi maskulinum. Xo'sh, demak, suyakka biz nima deb savol berdik? Suyak degan joyimiz mana bu joyda 1 deb qo'ydik. Xo'sh, odam kimning? Odamning ning degan joyimiz mana bu joyda. Demak, 2. Xo'sh, yozamiz. Os gominis. Hurmatli talabalar, demak, ot va uning grammatik kategoriyalari anatomik atamalarda moslashmaga aniqlovchi ekan. Demak, bizga ma'lum bo'ldiki, ot ot bilan moslashmas ekan. Bir paytning o'zida ishtirok etgan so'zlardan anatomik atamalar emas, endi farmatsevtik atamalarga ham sekin o'tsak bo'ladi. Misol uchun. Xo'sh, yalpiz moyi. Xo'sh, deb yozaman. Ol deb yozaman. 2 tochka qo'yaman. O'zbek variantidagi lotin variantda yozaman. Yalpiz moyi. Xo'sh, odatda retseptda mana bu tomon bo'sh turadi. Har bittasi bitta-bitta qatordan yoziladi. Yalpiz moyi. Novokain eritmasi misol uchun. Xo'sh, bu endi yalpiz moyi, novokain eritmasi, kseriform surtmasi. Bir paytning o'zida biz retsept variantiga o'tamiz. Xohlasangiz bu tomonga yozaman, xohlasangiz bu tomonga yozaman. Yozaman retsepti. Xo'sh, 2 tochka qo'yaman. Bularning hammasi atoqli otlar bo'lgani uchun katta harflar bilan yoziladi. Xo'sh, demak, dorida shakl bo'ladi, preparat bo'ladi. Shakl bo'ladi, qattiq, suyuq, yumshoq shaklda bo'ladi. Demak, yalpiz moyi. Moy demak suyuq variantda yozamiz. Moy demak oleum. Xo'sh, biz boya aytdik, betta moslashmaga aniqlovchi dedik. Xo'sh, lekin retseptda ozgina o'zgarish bo'ladi. Mana bu joyimizni o'zi moslashmaga aniqlovchi, lekin retsept yozayotganda biz hammasini qaratqich kelishiga o'g'iramiz. Qaratqich kelishigimiz, ya'ni faqat mana bu joylar ekan. Mana. Xo'sh, yozamiz. Moyi. Olei. Mente. Xo'sh, yalpizning moyning deb yozdim. Novokain eritmasi, solutionis. Kseriform surtmasi, surtma unguentum. Xo'sh, yana bir marta takrorlaymiz. Yalpiz moyi, novokain eritmasi, kseriform surtmasi. Xo'sh, retsept yozayotganimizda biz otlarimizni hammasini katta harflar bilan va bitta-bitta qatorda yozamiz. Va hamma otlarimizni qaratqich kelishiga o'g'iramiz. Xo'sh, mana bu yog' edi. Xo'sh. Oleum edi, olei bo'ldi. Mana bu menta edi, mente bo'ldi. Yog'ning, yalpizning.
solution edi, solutionist bo'ldi. Navakainum navakaini edi, navakaini bo'ldi. Mana bu ungventum, ungventi ne o'tirmadi. Ungventi bo'ldi. Xerofor mi xerofor mi i ne o'tirim. Xo'sh, mana bu so'zimiz sal murakkabroq, buni alohida yana bir marta yozib beraman. Xo'sh, mana bu joyiga ozgina qarab o'tib ketamiz. Qarang, asosda i harfi bo'lgani uchun mana bu i harfini qo'shdim. Xo'sh, mana bu u asosga o'zi asosda bitta i bor edi. Mana bu i qo'shdimda ikkita i bo'ldi. Misol uchun xerofor mi i bo'ldi. Boshqatdan takrorlaymiz yana bir marta. Demak, olayim mente solutionis navakaine ungventi xerofor mi i. Xo'sh, bir paytning o'zida retseptni yakunlab qo'ysak ham bo'ladi. Misol uchun dastigina ber belgilar. Ikki tochka qo'yamiz. Xo'sh, tashqariga qo'llash uchun, ichkariga qo'llash uchun, ichish uchun bir kunda necha mahalligini xo'sh, mana bu joyga yozsangiz ham bo'ladi va retseptni bekitib qo'yamiz. Xo'sh, hurmatli talabalarimiz, bugun sizlar bilan bir paytda birga xo'sh, anatomiyani takrorladik, atamalarni takrorladik va moslashmaga aniqlovchilikni bir paytning o'zida belgiladik va ko'rib chiqdik. Demak, otda nechta tur bor, qaysi shaklda yoziladi, moslashmagan aniqlovchi deganning ma'nosi ikkita ot ham bir-biri bilan moslashmaydi. Demak, bu ham ot, bu ham ot. Ikkalasi bir-biri bilan moslashmaydi. Bittasiga nima, ikkinchisiga nimaning deb savol berasiz. Mana. Demak, nima, nimaning? Nima, nimaning? Nima, nimaning degan savollarni berdik. Endi nima, nimaning faqat retseptda biz aytdik, hammasini qarab chiqish kelishiga o'g'irvordik. Endi yalpizning, moyning, navakainning eritmasining, xeroforumning surtmasining bo'ldi. Aslida bunday izoh etmaslik kerak, lekin sizga juda ham tushunarli bo'lish uchun shunday shu variantga o'tdim. Yalpizning, moyning, navakainning eritmasining, xeroforumning surtmasining. Xo'sh, hurmatli talabalarimiz, bugungi mavzuimizga yakun yasaymiz. Keyingi mavzularimizda yana bu farmatsevtika yo'nalishi juda katta mavzu. Bunga alohida yana bir marta to'xtalamiz. Xo'sh, hammalaringizning e'tiborlaringiz uchun rahmat.